TOPIK 2 o'qish savollari 9 12 namunasi. Menga qarab takrorlang. Mobil telefon ekranidagi savolni o'qing va javobni bosing. Barcha savollarni tugatgandan so'ng pastdagi natijani ko'rish Results tugmasini bosing. Har bir savol ostidagi izohni o'qing va TOPIK 2 o'qish A 9 12 savollarini mashq qiling. Easy TOPIK bu TOPIK mashq dasturi bo'lib, haqiqiy TOPIK testiga teng darajadagi pullik mashq testlarini kompyuter va mobil telefonda taqdim etadi. Easy TOPIKning pullik mashq testlari orqali chet elliklar TOPIK testini mukammal tushunib olishlari mumkin. Google'da Easy TOPIK deb qidirib, bizning veb saytimizga tashrif buyuring. Easy TOPIK yordamida siz TOPIK ballaringizni eng tez fursatda oshirishingiz mumkin. Easy TOPIK. easytopic.kr.